Ota-onaning büyük arzusi har tomonlama barkamol farzandni voyaga yetkazish. Garchi bolaning ko'p vaqti ona bilan o'tsa-da, farzand tarbiyasida otaning o'rni muhim sanaladi. Chunki har bir o'g'il-qiz uchun eng yaxshi ibrat avvalo ota sanalgan. Bu jihatlar e'tiborga olinib, yurtimizda shanba, yakshanba kunlari otalar qabuli kuni deb e'lon qilingan. Angor tumanida o'tkazilgan otalar yig'ilishida ham ushbu kunning ahamiyati, shuningdek, farzand tarbiyasida otaning o'rni, burchi va mas'uliyati haqida so'z bordi. Angor tumanidagi 1-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib o'tgan yig'ilishda tuman mas'ullari, maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi xodimlari, otalar va o'qituvchilar ishtirok etdi. Farzandim taqdiriga befarq emasman shiori ostidagi mazkur yig'ilishda otalarning farzandlar tarbiyasidagi o'rni, majburiyati, mas'uliyati va yoshlar bilan o'zaro munosabatlarni mustahkamlash haqida so'z bordi. Maktablarda Surxondaryo tajribasi asosida o'tkazilayotgan otalar yig'ilishi har shanba kunlari barcha maktablarda muntazam ravishda o'tkazib kelinmoqda. Bu otalar yig'ilishida eng asosan hozir mana yangi o'quv yilini boshda biz yangi maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi tomonidan tavsiya etilgan odob-axloq qoidalari bo'yicha barcha otalarga tushuntirish ishlari olib borilmoqda. O'quvchilarni maktabga telefon apparatlarini olib kelmasligi, sinfxonalarga telefon apparatlarini olib kirmasligi bo'yicha ham tavsiyalar berildi. Bola o'sib ulg'ayar ekan, oila a'zolarining xatti-harakatlarini kuzatib, ularga beixtiyor taqlid qiladi. Ayniqsa oila qo'rg'oni bo'lgan otasining tutgan yo'li, fe'l-atvori uning e'tibor markazida turadi. Shunday ekan, har bir oila ustuni avvalo farzandiga namunali ota bo'lishi kerak. Yig'ilishda shu kabi savollar o'rtaga tashlandi, o'zaro mulohazalar yuritildi. Shuningdek, farzandlar ta'lim-tarbiyasi bilan bog'liq muammolar otalar bilan birgalikda muhokama qilindi. Yig'ilishda bizga chuqurroq tavsiyalar berildi. Biz otalar farzandda tarbiyasi umuman befarq bo'lmasligimiz kerak. Kelish-ketish vaqtlarini o'rganish kerak. Ustozlar bilan hamkorlikda ishlashimiz kerak. Mana shunda farzand tarbiyasi yaxshi bo'ladi. Yig'ilishda iqtidorli, bilimli o'quvchilarning otalariga tashakkurnomalar ham topshirildi. Shundan so'ng mas'ullar tomonidan maktab faoliyati, jumladan sinfxonalarda o'quvchilar uchun yaratilgan sharoitlar, profilaktika inspektorlarining voyaga yetmagan yoshlar bilan ishlash tartibi o'rganildi. Muhtaram Prezidentimizda 2021 yil 4-apreldagi 50-50 insonlik qarori asosida har bir maktablarda inspektor psixolog joriy qilingan. Bizni vazifamiz ertalab kelib davomat va tiq tadbirlarni olib boramiz. Sababsiz kelmayotgan o'quvchilarni davomatini olib, ularning yashash sharoitlarini o'rganib, ota-onalar bilan profilaktik suhbat olib boramiz. Xalqimizda bir bolaga 7 mahalla ota-ona degan purma'no naql bor. Bugungi axborot asri farzand tarbiyasida yanada e'tiborli bo'lishimizni talab etmoqda. Shu ma'noda otalarning dilbandlarini tarbiyasida doim ogoh bo'lishi, maktab ma'muriyati bilan uzviy hamkorligi ijobiy natijalar beradi. Zero tarbiyada tanaffus bo'lmaydi.